Xayrli kech, aziz do'stlar, ishonchli va bir-biridan mustaqil manbalarning aytishlaricha bugundan boshlab DXXning Xorazm viloyat boshqarmasini Toshkentdan kelgan tekshiruvchilar desanti bosgan. Qo'shma komissiya tarkibida prezident ma'muriyati va xavfsizlik kengashi xodimlari bor. Tekshiruvchilar desanti tashlanishiga sabab qo'shiqchi va siyosatchi Jahongir Otajonovning o'g'irlab ketilib kamchitilgani bo'lsa kerak deya taxmin qilmoqda manbalar. Ya'ni Eltus Telegram kanalining hozir yaqinda chiqargan xabari bu. Albatta, mana umid qilaman, shu menga 14-martdan 15-martga o'tar kechasi, ya'ni soat 8 lar atrofidan ertalab soat 4 largacha menga nisbatan jismoniy va ma'naviy zo'ravonlik qilindi notanish 4 kishi tomonidan. Boshimga qop kiyib qo'yilib va har xil jinsiy tahdidlar qilishdi, ya'ni men ya'ni gapga quloq solmasam kelajakda men bilan shunaqa jinsiy aloqalar bo'lishini aytib qo'rqitishdi ya'ni. Albatta, bunaqa holatda har bir yigit kishi o'zini g'ururi uchun nima bo'lsa bo'lsin, faqat shunaqa bo'lmasin deb o'shandan chiqib ketishga harakat qiladi. Alloh jazosini bersin, umid qilaman albatta. Chunki men prezident Mirziyoyevga bu haqda murojaat qilganman va ularni toptirishini talab qilganman. Va albatta, buni orqasida hukumat turmagan bo'lsa, buni toptiradi. Tabiiyki. Va undan keyin meni haqorat qilganlar bor, ya'ni san'atkorlar. Men ularga nimaga O'zbek konsert yo madaniyat vaziri yo vazirligi chora ko'rmayotganiga hayron bo'lman. O'ylantirib qo'yadi yo orqasida uzib turibdi ularni. İşte o'shunaqa gaplarni gapiringlar chiqib, deb kimdir buyruq berganmi? O'shaning uchun men buni O'zbek konsert va madaniyat vaziri Ozod Nazarbekovdan talab qilaman, bularning litsenziyasini olib chorasi ko'rilishini, chunki bunaqa tartibsiz san'atkorlar, og'zidan nima kirib, nima chiqayotganini bilmaydigan san'atkorlar menimcha O'zbek sahnalarida xonandalik qilishga arzimaydi. Albatta, meni prezident bo'lish davrimgacha bu muammolar qolmaydi, umid qilaman. Lekin meni prezident bo'lgan davrimga bu narsada qolsa, men albatta buni javobini so'rab olaman har birtasidan. Ali, men bir paytlar O'zbek konsert bilan kelishmaganimda kerak bo'lsa meni ashullanma zapret qilishgacha, kerak bo'lsa meni ashullanma yettirmaslik uchun hattoki she'ri klassik bo'lgan ashullarimni ham bahonasi she'ri, ya'ni she'ri klassik bo'lsa ham, yani 14-15 asrga oid, masalan o'sha qaddi baland degan ashullarim, o'sha paytda odil deganlari ashullarni televideniyada chiqarmaslik uchun jiddiy harakat qilgan. Tabiiyki, harakati amalga oshmagan Allohning irodasi bilan. Agarki bitta ashullachini ashullasi yoki qilgan o'zining haq-huquqi uchun qilgan harakati uchun litsenziya olinishi kerak bo'lsa O'zbek konserti, boshqa bir fuqaroni qolaversa siyosatchini haqorat qilgan san'atkorning litsenziyasi mutlaqo olinishi kerak. Va buni men talab qilaman. Agar bu ish qilinmasa, buni orqasida O'zbek konsert bilan Madaniyat vazirligi turgan bo'ladi. Buni ham shu bo'lasiz, sog' bo'ling.